assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh aziz hurmatli qur'on tv kanali muxlis va muxlisalari va ahli islom mo'min musulmon birodarlar muallim soni kitobimizdan qirq yettinchi darsimizga keldik inshaalloh qirq yettinchi darsimizda idvomni o'rganamiz darsimizni boshlamasdan avval quron tv kanaliga obuna bo'lmagan bo'lsanglar obuna bo'lishni va layk bosishni unutmanglar deb darsimizga boshlaymiz bismillahi rohmanir rohiym idvom ikkita ketma ket kelgan so'zlarning birinchisi sukunli nun yoki tanvinning nuni bilan tugasa ikkinchisi yarmuluna harflaridan biri bilan boshlansa mazkur nunlarni o'sha harf ichiga kirgizib o'qish id'om deyiladi e, hurmatli tomoshabinlar bu id'omni tarifi e, biroz qiyinroq va uzurroq bo'lganligi uchun men sizlarga qisqaroq bir tarifini aytaman shuni tushunib yodlab olsanglar ham oson bo'ladi inshaalloh idom nima degani desa bir harfni ikkinchi harf ichiga kirgizib singdirib o'qish qisqa idom nima bir harfni ikkinchi harf ichiga kirgizib singdirib o'qish degani endi idomni ikki xil turi bo'ladi birinchisi g'unnali idom ikkinchisi g'unnasiz idom endi g'unna nima degani desa g'unna dimog'dan chiqadigan ovoz deganimizda dimoqdan chiqadigan ovoz birinchisi g'unnali id'om harflari to'rtta ular yam nu so'zidagi harflardi ya'ni y n m v g'unnali idg'om qachon bo'ladi desa sukunlik nun yoki tanvinning nuni yam nu so'zidagi harflarning biriga yo'liqqanda birodarlar diqqat qilaylik sukunlik nun yoki tanvinning nuni yam nu so'zidagi harflarning biriga yo'liqqanda o'sha harf ichiga kirgizib dimoq bilan o'qiladi e, buni misollariga kelamiz avval e, bu tariflarni o'qib bitiraylik birodarlar endi g'unnasiz idg'om g'unnasiz idg'om harflari ikkita l r qachon g'unnasiz idg'om bo'ladi desa sukunlik nun yoki tanvinning nuni ushbu harflarning biriga yo'liqqanda o'sha harf ichiga kirgizib g'unnasiz o'qish misollar birodarlar shuni bir biriga aralashtirib olmanglar qarishtirib olmanglar boshda ikki qator g'unnali mga sukuli nun bilan misol uchinchi qatorimizda g'unnasimga sukunli num bilan misol undan keyin to'rtinchi beshinchi qatorlarimizda g'unnalidomga tanvin bilan misol oxirgi qatorimizda g'unnasi domga tanvin bilan misol bismillahi rohmanir rohim deb boshlaymiz min masad deganda sukunlik nun g'unnali idg'om harflardan ya'ni yam nu harflaridan mimga yo'liqqanligi uchun e, nunni mimga kirgizib dimoq bilan o'qiymiz min masad min masad mana yani bu yerda kichkina qilib kausni ichiga olib misolni yanaham osonroq tushunishimiz uchun e, yozib qo'yilgan ekan la numina deganda sukunliknun yamnu ya'ni g'unnali idg'om harflardan birga yo'liqqanligi uchun e, nunni e, yamnu harflardan e, nunga kirgizib e, singdirib dimoq bilan g'unnali qilib o'qiymiz lan numina lan numina minnu valiyin deganda sukunlik nun yamnu harflardan vovga yo'liqqanligi uchun nunni vovga kirgizib singdirib dimoq bilan o'qiymiz miu valiyin miu valiyin va manamal deganda ham sukunlik nun yamnu ya'ni g'unnali dom harflardan yoga yo'liqqanligi uchun nunni yoga kirgizib singdirib dimoq bilan o'qiymiz va ma yamal E, endi hurmatli tomoshabinlar g'unnasiz idg'omga sukunlik nun bilan misol va man va man lam deganda sukunlik nun g'unnasiz idom harflaridan lamga o'liqqanligi uchun nunni lamga kirgizib g'unnasiz o'qiymiz va man lam va manlam e, mana bu yerda ham yani, kai qilib ham oson tushunishligimiz uchun kichkina qilib yozib qo'ygan min robbihim deganda sukunlik nun g'unnasiz idom harflaridan roga yo'liqqanlik uchun nunni roga kirgizib singdirib g'unnasiz o'qiymiz mir robbihim mir robbihim endi hurmatli tomoshabinlar g'unnali idg'omga tanvinli misol hudan min deganda tanvinli nun g'unnali id'om harflaridan mimga ya'ni yamnu harflardan mimga yo'liqqanligi uchun tanvinli nunni mimga kirgizib singdirib dimoq bilan g'unnali qilib o'qiymiz hudanmin hudam min shayan şey nukro deganda tanvinli nun g'unnali idom harflardan nunga yo'liqqanligi uchun tanvinli nunni g'unnali id'om harflardagi nunga kirgizib singdirib dimoq bilan o'qiymiz shayan ukro shayan ukro bu yerda ham kausn ichiga kichkina qilib yanayam oson tushirishligimiz uchun misolini keltirib qo'ygan ilaun vahid deganda tanvinli nun unnali idom harflardan vovga uluqqanligi uchun tanvinli nunni vovga kirgizib singdirib dimoq bilan o'qiymiz

g'unnasiz idg'omga tanvinli misollarga keldik hudan lil muttaqina deganda tanvinli nun g'unnasiz idom harflardan lamga u'liqqanligi uchun tanvinli nunni g'unnasiz idom harflardan lamga kirgizib g'unnasiz ya'ni demoqqa bormasdan o'qiymiz hudal lil muttaqin hudallil muttaqin g'ofurun rohim deganda tanvinli nun g'unnasiz idom harflaridan roga yo'liqqanlik uchun tanvinli nunni g'unnasiz idom harflaridan roga kirgizib g'unnasiz ya'ni demoqqa bormasdan o'qiymiz g'ofurun rohiym